Qayda? Siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El oromini asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda. Sizni uchrataman tog'da, dalada, hamisha xizmatda, qorda, jalada. Sizga sabot bersin, sizga kuch bersin. Vatan va el mehri shunday pallada har tong oftob bilan sog' ko'rishib yuz, uydan omon chiqib omon qaytingiz. Rizqi ulug' bo'lsin, ko'ksi tog' bo'lsin xonadoningiz u mamlakatingiz. Yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin, bahor maysalari ko'kchiroq bo'lsin. Kasbga sadoqatli ey fidoyilar, pokingiz bizga ko'zmunchoq bo'lsin. Sizda orom qayda? Sizda tin qayda? Siz to'yib uxlagan bitta tun qayda? El oromini asragan zotlar, el mehri asrasin sizni har joyda. Jasur sher yurak xalqim. 14-yanvar Vatan himoyachilar kuni bilan Sening duolaring sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Jo'shar yurtga sadoqat mard. Yurtimiz hamisha tinch bo'lsin. Jasur sher yurak yuragimda jo'shar yurtga sadoqat. Bayram bilan sizlarni tabriklab, sihat salomatlik tilayman, oilaviy baxt tilayman. Iloyim, yurtimizga ko'z tegmasin.